Bo'lgan. O'chiring. Uni ring ring ashula biladi. Meni hurmatli birodarlar, to'g'ri, bu yerda yaxshi gaplar bo'ldi. Boshdan to oxirigacha juda yaxshi bo'ldi. Endi bu kemaga kelgani jo'ri bir deydilar. Bu qishloq vakili, bu jiyanimiz rahmatli manga yon bosmasa bosmasin, man shu yerda o'ylayapman, so'zni manga birinchi bizga berdilar, qay gapirdi dedi, o'zmi ko'mi, yaxshimi yomonmi. Hop, bu yerda bu xudomiz qo'yib ketibdi. Bu domilla o'tdilar, shu gapirdilar, bu yana pochchani bo'jamizga beryapti. Ha, bu qanaqasi gapdi bu? Birinchi daromad yo'q, shuning uchun endi og'aynilar, kechirasizlar. Man endi gapni shamol yoki shamolni olib ketdi desam, shamol birovni shamol qattiqroq bo'lib tomni qo'shag'ini olib ketgan. Shuning uchun bu rahmatli bir nima berganmi, sal qasmish qilib, bosib qilib, endi mana gapni berma degan gapni beradi. Shuning uchun xudomdan eshitaydi. O'zing chiqsin zarab, bir nima sendan olamanmi, yo'qmi? Ber g'ujmon bo'lib, beri yaqinroq keldi, biroz nima bo'lsa gapirib. Ber. Farzand to'yiga berajak. Aka aytdik, aka aytdik so'z. Video Ya, yaqinroq kel.